Yolumuz Park Duran diyen joyga keldik. Ketamiz xohlasa azgina dam olib, pastipslar bilan uchrashamiz. Xudo xohlasa pogoda ham yaxshi, yomg'ir azgina tomchilayapti, bu xudo xohlasa tinib qoladi. Shunaqa chiroyli joyga keldik. Uje zavtrakka сразу же tushdik. Room turku beraman, xona rang ko'rsataman, vashi chiroyli qaraydi. Молодец, тут скоро я шпурю, да? Молодец. Молодец. Брукли лям оптала даму. Она вам это ассалам, говорит, я сгущенный молоко. Все, что угодно. Иртеля, войдем, я шли доктор Кобин. Ведь чего это? Он, ярен. И индому, махайонник. Aziz samarqandliklar, qariyalar quyoshlar chiqib ketdi baxtimizga. Xudo xolisa hammalarni soat 19:00 da Boqiy shaharda kutib qolamiz. Bu yerda City deylar ekan, samarqandliklar tilida City da kutamiz barchangizni. Xudo xolisa zo'r Bollywood show bo'lib o'tadi. Mazza qilib o'ynaymiz, kuylaymiz, mazza qilamiz xudo xolisa. Keyingi manzil Shvetsariya bunda. Shvetsariya va Stavay. Ne ki? Zakat mı? Uzun o gel. Yok. Ekipi boşuna bulup git olmaz. Gel sefer ki şu forumuza her doyum ki. Selamünaleyküm. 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 Sog'inib keldik. Xursandmiz. Sog' bo'ling. Hozir o'zi tayyorlayapti. Kecha bu muzga qo'yib aylantiryapmiz. Qo'lchalik to'lishadi masalan. Hamma joy archa qilib chiroyli qilib bezatib qo'yishibdi. O'tgan safar kelgan joyimizga kelamiz. Baholisi. Я тебе говорю, что ты не можешь. Kengi manzil Shvetsariya bunda. Shvetsariya, vallahi, stavay.
qo'y. Konsertimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgan barchaga kattakon rahmat, sog' bo'linglar. Shunaqa zo'r konsert bo'ldi. Hammamizni ad dushi mazza qilib to'rtalamiz qo'shib kuyladik. Sizlarning olqishlaringizni eshitib, vayshi mazza qildik. Rahmat kattakon kelganingiz uchun. Dash sovuq ham bilinmadi. Isib ketdik oxirida. Boshda ozgim soqat dedik, keyin o'zi isib ketdik. Mana jeans tikayotgan chiqdik. Oshdan tanovul qilyapmiz. Samarqandcha osh mana. Tamam, 5 minut aldılar da dedim bana.